Aloha ayol unga yozildim, lekin uni hech kutmagan tarzda bo'ldi. Bittagina webinarlarni ko'rdim-da, shunga keyin yozilmoqchi bo'ldim va yozildim. Bir oyda ichida umuman oldin tanish bo'lmaganman. Kursga o'qishni boshlaganimdan keyin o'zi farzandlarim bilan muammo bo'lardi. U nima oilaviy sharoitimizga kelishmovchilik bo'lganligi sababli birinchi bo'lib pozitivga o'tdim. Farzandlarim bilan muomalam juda ham zo'r o'zgardi. Ular mehribon. Undan tashqari kechirimni o'rgandim. Juda ham kechira olmagan insonlarim ko'paygan, ularni kechirdim va ular bilan aloqani yanada yaxshiladim. Undan tashqari farzandimni orzusi bo'lgan o'qishi bor edi. O'sha o'qishda imtihonga qatnasha olmadik biz imtihonni kech bilganligimiz sababli. Yetib bora olmadik. Undan o'sha aloqa ayolda o'qishni boshlaganimda qayta imtihonlar bo'ldi. O'g'lim o'qishga kirdi. O'zimni ish tajribamga, lavozimim oshdi. Bu juda harakatda edim. Undan tashqari o'qishni orzu qilib yurardim. 3 yil o'qishga topshirib o'qishga kira olmagandim. Shu yil o'qishga kirdim. Yana ham uy masalasi bor edi. Biroz janjallik bo'lib turdi. Uni ham hal qilib oldim. Asosiysi uylik bo'ldim. Farzandlarim yonimda. O'zim o'qiyapman, farzandlarim o'qiyapti. Keyin daromadlarim ham oshdi. Uni aytib tushuntirishdi ham nimasi yo'q.